Shu brat ko'rsam hayotda qiziqishim ortadi. Nimalar qilyapsiz? Okajon. Millat. O, assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Ma, katta. Mana qara, meni ulushimni vaqtida yetkazmasang, xotiningga hamma kirdikorlaringni aytib beraman. Oilangni buzib yuboraman. Shu brat ko'rsam hayotda qiziqishim ortadi. Nimalar qilyapsiz? Okajon. Millat. O, assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? Ma, katta. Mana qara, meni ulushimni vaqtida yetkazmasang, xotiningga hamma kirdikorlaringni aytib beraman. Oilangni buzib yuboraman.